Bugun Azerbaycan milliy taomlarini yeb ko'rish uchun Bakuga keldim. Birinchisiga Azerbaycancha osh, nomi esa pisinjan ekan. Guruchi bilan go'shti alohida qilib berilar ekan, o'shaning uchun guruchidan boshlaymiz. Guruchini o'zini esa xuddi anu Dubaydagi oshimizga o'xshatgan, na Dubaydagi osh menga uncha yoqmagandi. Qani endi go'shtdan yeb ko'ramiz. Go'shti uzoq vaqt chaynaydi degan ekan. Menimcha bir kishi kerak buni. Ovqatni yomon deyolmayman, lekin bizani osh bilan taqqoslaydigan bo'lsak, 10 dan buni bahosi 5 dan yuqori emas. Bizani oshgacha umuman yetmaydi. Kutab Azerbayjonning eng taniqli taomlaridan biri. U noodatiy qozon ustida yog'siz pishirilar ekan. Men esa sir va zelenli kutab qilib berishlarini so'radim. Kutab. Uncha pidega dam berib qo'yarkan bu mazasi menga vaqti yoqdi. 10 dan bunga bemalol 8.5 bersam bo'ladi. Qani endi shashligini tatib ko'ramiz. Buni ismi Lula kebab deyishatgan, lekin o'zimiz uchun oddiy qiyma shashligi. Qani tatib ko'ramiz. Shashlik menga juda ham yoqdi. Qanaqadir kotletga ham o'xshaydi, lekin shashlik ta'mi bor. Bu shashlikka bemalol 10 dan 8.5 qo'ysa bo'ladi. Endi tovuqli shashligini tatib ko'ramiz. Bularda tovuqni qarang, qiyma qilib tayyorlashar ekan. Go'sht vobshe yumshoq. Ichida piyoz aralashgan. Mazasi zo'r. 10 dan bunga 8.5 qo'ysa bo'ladi. Endi xinkali yeb ko'ramiz. O'zimizani manti yaxshiroq xinkalimi hozir bilib olamiz. Qani xinkaliga baho beramiz. G'ur chuchvarani mazasi. Yog'li, suvli. Lekin agar mantilarni orasida solishtiradigan bo'lsam, 10 dan 6.5 bergan bo'lardim. Qani endi tog'li dolmasini yeb ko'ramiz. Bularda uzunchoq emas, mana bunaqa kalta qilinar ekan. Ko'payib ketgan, lekin mazasi zo'r. Dolmalarning orasida bemalol bunga 10 dan 8.5 ham qo'ysa bo'ladi. Mazasi zo'r. Azerbayjoncha choyxona palovga baho beramiz. Ya, bizani choyxona palovimizni kuchi var, shey boshqacha. Bu choyxona palovga 10 dan 6 beraman. Yesa bo'ladi, lekin choyxona palov emas.